Bismillah, alhamdulillah. Allohim parvardigori, avvalo o'qigan juma namozimizni qabul qilgin, kamchiliklarini, xatolarni kechirgin, qiyomatni yuzimizga qaytarib urmagin, gunohlarimizni kechirgin, ota-onalarimizni gunohlarini kechirgin, o'tganlarni rahmatingga olgin, hayotinglarni salomat qilgin, oramizda, oilamizda kasallar bo'lsa shifo bergin, qarzi borlarga yordam bergin, ishi yurmayotganlarning ishlariga barakotlar bergin, dehqonlarni dehqonchiliklarga barakotlar bergin, balo ofatdan o'zing asragin, farzand talablarga solih o'g'il, soliha qizlarni bergin ilohim. Senga tavba qilganmiz, yana tavba qilamiz, tavbalarimizni qabul qilgin. O'zingdan suv so'rab, yomg'ir so'rab o'qigan namoz va duolarimizni qabul qilgin. Gunohlarimiz sababli duolarimizni qaytarmagin. Biz uchun, ekin tikinimiz uchun, chorvalarimiz uchun, hayotimiz uchun manfaatli yomg'irlar bergin. Zararli yomg'irdan o'zing asragin ilohim. Gunohlarimiz sababli bizni balolantirmagin ilohim. O'zing mehribonsan, o'zing mushfiqsan, o'zing rizq beruvchisan. Allohim duolarimizni ijobat qilgin. O'zing rahm qilgin ilohim. Toqatimiz ko'tarmaydigan sinovlarni bermagin. Sen bermasang berguchi yo'q Allohim. O'zing rahm qilgin ilohim. Senga muhtojmiz. Sen biz mehribon Robbimizsan, bizni Xoliqimizsan, sen bizni Roziqimizsan. Allohim o'zing rahm qilgin, gunohlarimiz sababli bizni balolantirmagin. Allohim qahatchilikdan, ocharchilikdan, suvsizlikdan, har xil yerdan, osmondan keladigan balolardan o'zing saqlagin ilohim. O'zing adashtirmagin, senga doim tavba qilamiz, tavbalarimizni qabul qilgin. O'zing Qur'onda ana tavvobur rohim degansan, men mehribonman, tavbalarni qabul qilaman degansan. O'zing rahm qilgin. O'zing tavbalarimizni qabul qilgin ilohim. Yurtimizni tinch qilgin, osuda qilgin, ofatlardan o'zing asragin ilohim. Bu joyga ibodat qilib, duo uchun ibodat qilaman deb kirgan hamma bandalaring umid bilan keldik, noumid qaytarmagin ilohim. Bizlarni shu o'zingni uyingda, baytingda to'plading, qiyomat kunida Rasulullohning atroflarida jannatda ham o'zing jam qilgin ilohim. Allohumma solli va sallim va barik ala nabiyyina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Rahmat hammalaringga. Sog' bo'linglar.